Bir yigit onasini juda yaxshi ko'rar edi. Kunlarning birida u sevib qolgan qizi bilan uchrashdi. Qiz yigitni sinab ko'rish uchun shunday dedi: "Agar meni chin dildan sevsangiz, onangizni yuragini olib kelasiz." Yigit onasini o'ldirib, yuragini olib qiz tomon yugurdi. Yo'lda yiqilib tushdi va onasining yuragi yerga dumalab ketdi. O'sha paytda yurak asta shivirladi. "Bolam, yomon yiqilmadingmi?